Ey, qayt. Kechagina oldim hali yangi. Ey, yirtib tashlama o'zini shu ko'ylagingni. Yanami qimmatga oldim. Olishdan oldin bir og'iz so'ramaydimi? Qimmatga. Xo'p. Tez tez bo'l. Tez tez bo'l. Iz birindagi videolaringni dugonalaringga tashlaysan. Soat bilan tashla. 17:02 Xoliqjon aka deb tashla. Xoliqjon aka, Izbrindagi video emas, mana Toshkent Citydaman. Xoliq aka, soat 17:03. Aldamayapman. Telegraming onlayn. Kim bilan yozib o'tiribsan menga javob bermay? Hech kim bilan yozishmayapman. Xoliq aka, Telegramdan chiqib ketgandan keyin ham 3 minutdan keyin ko'rsatadi-ku. Неизвестный da qilsa nima uchun ko'taryapsan? Nima uchun ko'tarding? Неизвестный da qilsa nima uchun ko'tarding? Qayerasan? Erkaklarni hammasi bir xil. Man bu narsaga 100% amin bo'ldim. Shu uchun ham qizlar kimni puli ko'p bo'lsa, Agar shunaqa videolar ko'rayotgan bo'lsang, Instagramingni удалить qil. Yo, bo'ldi, ko'rmayman. Удалить qilasan. Bo'ldi, ko'rmayman. Удалить qilasan deyapman. Kechiring. Удалить qil. Men xotin чёрный qil. Nimaga? Xotinim чёрный qil. Nimaga? Sani kuzatishni boshlabdi. Qanday u? Ay, begato Sahara, maslahat kardan ammara.